Agar siz smartfon sotib olmoqchi bo'lsangiz, pulni begona qilmasdan Abu Saxiy ilovasini yuklab olib, Abu Saxiydan xarid qilishingiz mumkin. Moskva, Sankt-Peterburg shahrida bizni o'z magazinimiz faoliyatini olib boradi. Siz Rossiyaning boshqa shaharlarida bo'lsangiz, chet pochta orqali yetkazamiz, O'zbekistonga ham yetkazamiz. Quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, buyurtmalar berishingiz yoki bo'lmasa, bizni ilovamiz orqali, ya'ni prolojinamiz orqali zakaz ham qabul qilamiz.